Qonun talablar. Chiqildi ham. Qaysisini? O'g'lim. Unga 24 kami bor. Bozor qilmabdi hal biro. Yo'q, savdo ash bolalar tomosha qilib turibdi 7 tani. Ular har xil ekan zoti. Ularning har. Simitali ham bor, avlikoli ham bor. Naralidi ham bor. O qizil limuzinasi. Aha. Mallasi va boshqacha bor bir ko'ringlasini. O mallasi. Yo'q. Mashina zoti nimaga mashina? Uchta sotildimi? 7 ta. Yo'q, bu kelak. Ana endi akada. O'zim bir oydan kesin o'sirgan dalda Bular kimiga? Nech puldan deyapti? 23 dan deyapti. 23 dan deyapsan. Kami bor amal. 23 dan deyapti ularda. Vermegesin kirayının valla geldi. Nech puldan deyapti bularni? Şuradan geldi, şöyle geldi. Nech puldan aka bular? Yettitasiga 24,5dan kami bor deyapmiz. Nechtasiga? 7tasiga. Ha, 24,5dan kam bor deyapsiz, 7tasiga. Nuqtalilardan tashqari. Ha, u nuqtalar nech pul? Nuqtalilar bitta bolanikini. Ha, boshqalarniki. Meniki bo'lmas. On 19 million bo'pti masha. 19. Echki nech bo'ldi echki? 2,5 bo'ldi. Suti bormi? Qancha suti bor? 2 litr. Bolasi erkak urg'ochimi? Malades. Mana suti echkilar. Bo'g'oz akam aka bu? Bo'g'oz akam? Nech pul deyapsiz? Nech deydi? 36 kama dedi. Ekshdan 36 kama. Qo'yish kerak edi buni. 36 kam bor ekan. Bu qisragan bo'g'oz aka. Yumon aka. Yumon aka. Nech pul deyapti? 33 deyapti. 33 deyapti. Bular nech puldan deyapsiz aka? Bu nech pul mana? 20 million qilyapman. 20 million qilyapti. Aha, mo'lama shunchagina bu qo'yaman. Qator bu qator. Bu nech pul deyapsiz? 20 million. 20 million deyapsiz. Bolasi erkakmi?
Urg'ochimi? $33 million ham bor deyapti. 33 ga ham bor deyaptimi? Bo'g'oz ekan 3 oy bo'libdi bo'g'ozi. 3 oy deyapti. 31 ga bermayapsizmi? 42 bo'g'ozmi? 7-8 oylik bo'libdi. 20 kunlik olibdi. 31 ga bermayapti. Necha pulga yozdingiz aka? 18 ga yozdim. Bolasi urg'ochimi? Bolasi urg'och. Ha, 18.200. 18.200. Necha pul qilyapti aka? 14 million. 14 million 200 qilyapsizmi? Bo'g'oz aka. Bilmayman. Qisadi bo'g'ozi qanaqa? Götürüş sütü basa gelir. Sütü kaça ekan sütü? 8 ta deyapti. 8 ta ekan. Ha, yaxshi. 14 million 200. Endi olgandan keyin faqatda bor ekan mana. Bo'ldimi? Ha, unaqa demang. Oling, bezorlar, hech pulni sanab umuman ko'z ochib voy bo'zak kallasini qarang mana kallasini ko'ring. bo'zak toza bo'zak Mujikda bu mujik. Asosiy Necha pul beryapti? bilmayman, ana shu boshqa biladi-da, gapirishyapti. 15 beryapti. 15 jinni ustroqda savdo qilyapti o'zi. Aka 15 so'rayapti, bir so'raganda. Bo'tda nima bo'lyapti? 15 yarim mahali. 16 Bu ko'chalar necha puldan deyapsiz? 15 deyapti. 15 dan. Neç pul oldu? 24. 24 milyon. Pulga oldingiz? 24 yarimga oldingiz. O ya. O'g'li 24 yarim bo'ldi. Xulosa ekan. Buni sotgan olib kelyapsizlarmi? Ha? Necha pul ekan narxi? 45 deyapti. 45. O, suti ham ko'p ekan-a? Oling Said aka. Bu da necha pul oldi aka? 11 oldi deyapti-ku. 11 million 600 yil. Nima qiladi? Sigirni oldinglarmi? Necha pul oldi? 28 mi? Bo'g'oz ekan? 1,5 oy dedi. Ha, 1,5 oy dedi. Ha. 28 million oldi. Yaxshi bo'ldi. 28 million yopti. 1,5 oylik bo'g'oz ekan. Yaxshi katta narsa ekan-a? Shved parvoda ekanda. Qirg'iz shved shekliga. Ha.